Abone olmasan kuru yürüyorlar. Pastik kongur açan basın ya, amnaka oskalı. Çıda söyledim ben. Çim yapırmıyordur. Bu arada ben suçun yıkı verazım olmasa. Narki çeşimizden çıkıp tıkıyordu. Keç bo'ldi, biz keyingi narsa topamiz. Sizlar uchun juda keçlar deb yuribmiz. Sizlarga andijon qolib ketaman dedim. Odam chirib ketadi, bir ketadi. Assalomu alaykum, hurmatli youtuberlar. Bugun sizlar bilan bizdan juda ham ko'p so'ralgan mavzu pitsalar haqida gaplashamiz. Qani bo'lmasa boshladik. Ha, aytgancha video boshlanishdan oldin like va podpiska esdan chiqmasin. Bu ishlar bilan bizga gazini bos, olg'a degan motivatsiyani berasizlar. Ketdik. Mana biz Yunusobod krudda joylashgan Apex pitsaga kelib oldik. Bu yo 24/7 soat ishlar ekan, i halol sertifikati ham bor ekan. Kirib ko'ramiz bu yerda ob havo qanaqa ekan. Ketdik. Tamam. Mana bu yoqqa ham kirib oldik. Bilasizmi, pitsaning turi juda ham ko'p. Biz o'zlikdan maslahat so'rab, eng zo'r, eng sifatlisini beringlar deb tavsiya so'raymiz. Okay, assalomu alaykum. Charchaysiz, salom. Okay, pitsa zagasi bor edi, kichkina razmerligida. Qaysi birini tavsiya qilgan bo'lardingiz? Sizni tavsiya qilgan bo'lardim. Okay, bitta pitsada 4 xil ta'mli bor. Tovasali bor, grebi bor, go'shtli bor, sirli bor. Go'shti mangalda pishgan go'sht, mazasi juda. Takoy, ne ham ichni? Uch xili bor, S, M, L. M o'rtachasi, okay? Yo, menga eng kichkinasi, chunki biz 2 kishimizga yetadi. 2 kishilik 69 mingli bo'ladi, okay? Bu mashinani bitta yasatib bering. Mashinasi zo'r, o'zingiz uyga mashina olgan bo'larmiz. Mashinani tavsiya qilgan bo'lardim. Bo'ldi, yes, mashinani bitta yasab berasiz. Kolami, Pepsi mi farqi yo'q? Ichki gazli narsa bersiz bo'ldi. Faqat kola. Meni ayblamanglar, Pepsi yo'q ekan. Bo'ldi. 1.5. Bir beravering. Okey, eshin tepasida 24/7 yozib qo'ygan ekansizlar. 24 soat ishlaymiz. 24 soat ishlaymiz. Dastavkachi, dastavka xizmat necha pul? Dastavka shaharicha 20 ming, okey. Shahardan tashqariga? Artasi 5000 qo'shiladi. 25000, 20000, shaharichiga 20000 degan. Bo'ldi, rahmat aka. Obuna bo'lmasdan ko'rib yurganlar, pastga qo'ng'iroq ham bossang, hamna qovoz chiqadi. Mana pitsani ham zakaz qildik. 12-15 daqiqa oralig'ida tayyorlab berishar-ekan. Ungacha kutib turamiz. A bu yerda aytgancha ajoyib bir aksiya bo'lgan ekan. Aksiya bo'lgandan aksiyani bombasi bo'lgan ekan. Короче, Apex Pizza приглашениесен narsa zakaz qiladigan bo'lsangiz, teng yarmi 50% to'lar ekansiz. 100 ming narsa zakaz qilsangiz 50 ming, 200 ming narsa zakaz qilsangiz 100 ming. Biz hozir 70 ming, 69 ming qanchadirlik pizza zakaz qildik. Taxminan shu 34-35 ming atrofida bo'lar ekan. Zo'r-a? Faqat bitta sharti, faqat birinchi zakaz uchun ishlanar ekan. Ikkinchi, uchinchi zakaz 100% narxini to'layotgansiz. Endi buning yo'li ham bor ekan. O'zingizning SIM kartangizdan zakaz qilib bo'lgan bo'lsangiz, uyning boshqa kimdir telefon olib, приглашениесгача registratsiya qiladigan bo'lsangiz, yana aksiyada qatnashishingiz mumkin ekan. Kichmish xonim. Yashin aka, buni pishdimi o'sha? Voy, gap yo'q, rahmat. Pepsi ile yo'g'i chatoq olgandim, men Pepsi ichaman deb niyat qildim, mayli. Boshqa joylarda ichamiz. Aka, rahmat. Ay bu, olmanı doldurma bu. Keçesi saat 12 birmez de umid kılamaya. Hani en sevgim onu işi başlayayım, kaysadan başlasam bir gün. Bu Apex pizzanın firmini pizzası sonlanırken. Bize şimdi karar kıldık, katkıya borçlu firmini pizza işe. Çünkü firmini pizzaya uyuyorsunuz bu için. Mekhiram, itibaran başka bir yerlerken bu arada. Ne mi doldu bu? Olayla, o kolayam, tek bir reklamı yok. Kola şöyle alaka geçip varıp, sevgim de doğal adresiyle. Bu arada da bize bilmeyen halde sizlere reklamı koyalımızı. Hay bismillah deb boshlaymiz qani. Alo, ay bo'lini bo'lib ketishdan qarang. Voy, bu mana katta kusog ekan. O. Bismillah. Bu onlanglik bu. Mazasi zo'r. Hamar ham rasi yumush og'a. Chaynalmasdan yutib ketdi. Sochniligini qarang. Samolyot. Pizza ne deyim? Mazasi zor, narxundan ham zor. Hozir operatorimizdan yeb qolgan olib ketamiz. Çünkü bize sizlar bilan hali ko'p joyga borishimiz kerak. Nega ham kuchi yomon qilish? Kuchidan boshqa hayvon qo'ysa bo'lmasmi-da? Masalan, quyonmi?
joyi yaxshi shinamagan. Tepada bolalar maydonchasini ham ochishgan ekan. Oilaviy kelganlar bolalar bilan kelganda xotirjam ovqatlanish uchun bolalarni bolalar maydonchasiga qo'yadi. Bolalar yerda xotirjam o'tiradi, ota-ona yerda xotirjam ovqatlanadi. Siz ham kiymaydi, opa ham kiymaydi. Yoki lavashimiz, pitsa ham kiymaydi, pitsa taxtachasi ham kiymaydi. Yaxshi o'ylashibdi. Mana pitsani zang yubordik, pitsamiz zo'r. Narxiga keladigan bo'lsa 34500 so'm bo'libdi pitsamiz, 10000 so'm qo'lamiz bo'libdi. Obshi 45000 so'm bo'libdi. O'zi mana narxi 69000 so'm. Aksiyada 34500 so'mga aylandi. Zo'ra, lekin bu bir safar har doim 34500 so'mni betganidan bo'ladi deb bularni ham qulamiyasi nemaylar. 69000 so'm ekan. Birinchi safar 34000 bo'ldi. Qaytganchi, bu pitsani mazasi menga juda ham yoqdi. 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 Atidan qilgan yo'q. Ketdimi? Qaytganchi, bu pitsani mazasi menga juda ham yoqdi. 10 ballik sistemada 9 ball berishga qaror qildim. Mana bizning keyingi manzil. Mega planetdan biqinida. Qo'rg'asdan. Xullas yonida joylashgan Belixsimo pitsiga keldik. Ketdik, kirib ko'ramiz mazasi qanaqa, puli qanaqa. Bala. Assalomu alaykum, xormanglar. Chashkashlar. Sizlarda firmali pitsalar bormi? Firmali pitsamiz Belixsimo. Belixsimo. Xo'p, 25 sm 50 ming so'm ekan. Mana shundan bitta tayyorlatib bering, chet ishga. Xo'p. Ikkiga necha minutda tayyor bo'ladi? 15 minutda tayyor. 15 minutda. Uzoq 15 minut, yo'q, srednyi 15 minut bo'l. Xo'p, bo'ladi. Pepsilar bormi? Pepsi yo'q, Cola, Fanta, Sprite bor, Coca-Cola. Yo'q, faqat Pepsi dan Cola. Znash Pepsi yo'q, Cola berasiz. 1 litrni bersiz yetadi. Bitta mashinadan, kichkinasidan, chetdi ishga. Yana yo'q, boshqa hech narsa kerak emas. Suvsi ham hech narsa kerak emas. O'zini mazasini ko'rsak bo'ldi. Belixsimo kichkinasi 1 litrli bo'ladi. 60 ming so'm. Nechidan nechigacha ichdingiz? Ey, dastavka nechidan nechigacha bo'ladi? Soat 10 dan 3 kecha. Voy, 12, 15, 15, 16 soat ham taxminan. 15 soat ishlasak, 2 smenada dastavka xizmatichi. Yo, vaqti. Vaqti? Dastavka ham shunday vaqtli i bepul ekan. Bunisi zo'r. Rahmat. Ha, pitsa makerlarning yoniga kirish uchun anaqa baxilik kish kerak ekan. Kecha chochim oldirdimmi? Lekin hali kish kerak ekan, men. Ha, xormen assalomu alaykum. Siz shashasizmi? Ha, okey, mana narsa nima qiladi? Tamir sifati. Tushunarli. Ha, onlarga joylar bor ekan-da. Mana pitsani ham duxovkaga ketib qoldi. Endi past kutib o'tirib turamiz. Nobodo bitti yanada aniq manzili Yunusobod dehqon bozorining shuni ro'parasida ekan. Uglovodning 2-chi etajida joylashgan ekan. Mega plan tepasida. U ani ko'rib turganingizda Yunusobod dehqon bozori. Bir xil joylarda bitti ikkita kam salfetka berishadi. Bitti yaxshi ko'pgina berishar ekan. Men salfetkan sal ko'proq ishlataman. Pitsamiz ham tayyor bo'ldi. Qani borib olib kelamiz endi. O, pitsan chiroyliligini qara. Birimi? Sizni bolgarsilarga degan gap yo'q. Ketdik endi buni mazasini ko'ramiz. Ko'rinishi shak emas, ishtaha ochirli. Hoppala. Mana joyini siz rasmga olsanglar, narxini olsanglar bemalol tanishib olasizlar. Telefon nomerlari bo'lishi kerak. Qani bo'lsam boshladik, qani mazasini ko'raylik. Boyaga variant, boyaga eksperimentmi demaydi, mana naqa qilib. Ikkisi tursa demak, hammaro maromida pishgan bo'lar ekan. Qani oldilarmi? Bismillah. Uchida kapchun degan bo'lsa, indiga, alifga, maslinga, bolgarsiga, maslinga, alifga bor menimcha. Men bu qorasi alifga deyiladi shakli. Xo'p, go'shti bor ekan. Bolgarsiga bilan bir zo'r uyg'unlashib, ajoyib ta'm beradi. Tegida tomatli souslar ham surilgan. Tomatli souslar shunaqa normamasi berib turibdi. Buni mazasi aslincha boshqacha o'xshab tuyulyapti. Chunki men zaytun yemasdim, shuncha bo'lsa kerak. Men zaytun mazasi chiqadi menimcha. Zaytun yeb yurgan odamlarga yoqadi. Sizlar qaysi brend pitsasini ko'proq yaxshi ko'rasizlar? Shuni kommentariyga yozib qoldiringlar. Hammarini yaxshilab yetilib pishganini bilish uchun yana bitta yo'li bor. Bunda hammarini bosib ko'rsangiz, qaytib pishsangiz, mana zo'r bo'ladi. Qani bitta ko'rib qaramiz. Xo'p, qaytib chiqotdimi? Bizdan hammari zo'r. Voy, aytgancha mana bitta sous bor edi, u chesnochnimikan, sirlimikan? Chesnochni ekan. Uchida zelin, chisno. Yana nimadir narsada bordi. Mazasi zo'r bo'lar ekan lekin. Ularga ko'rinishi gap yo'q. Qonun to'q odam ham ishtahani so'ragan ko'rinish.
Mana pizzani yeb oldik. Men bu pizzaga 7.5 ball berishga qaror qildim. Albatta shaxsiy fikrim. Bo'lmasa biz keyingi narsa tomon yo'l olamiz. Ketdik. Hey, gaysi narx hech esdan chiqibdi-ku. Xo'p, pizzamiz 50 ming so'm, kolamiz 10 ming so'm. Obshiy 60 ming so'm puli bo'libdi ekan. 60 ming so'm. Ketdik. Onan. Xo'p, bizda keyingi manzil. Bizni Novoskovskiy joylashgan Dode Pizzaga yetib keldik. Dode Pizzani shaharda turli burchaklarida ko'p ko'ramiz, lekin hech ham ish nasib qilmagandi. Mana bugun sizlar bilan xudo xolasi shuni ham ish nasib qildi. Bo'pti, ketdik, kirib ko'ramiz nima bo'lar ekan. Olg'a. O, nasibi o'zim kelgan. Bismillah. Assalomu alaykum, hurmatli. Men pizza zakasi bo'lsin. Firmini pizzalar bormi? Xo'p, Dode Pizza. 25 cm, 30 cm. Siz 25 cm'ni qilib berasizlar. Bo'ldi, mashinadan bitta qilib berasiz. İçki Pepsi'li bormi? Pepsi yo'q. Pepsi yo'q. Menda ayb yo'q. Kola bor ekan. Kola berasizmi? Biz ikkita razvod bor. Operatorimizdan borlar. Bo'ldi. Qancha vaqtda tayyor bo'ladi? 15-20 minut uzoqi. Xo'p, puli necha pul bo'ldi? Keyin yana bitta narsa so'ramoqchi edim. Kodi 4.0 buni. İçkariga kirib tayyorlanish jarayonini ko'rib olishga qarshilik bildirmaysizmi? Spesial jurnalistik ruxsat bor. O, zo'r-ku. O'zingiz kirsa bo'ladi. Ha, maxsus kiyim obligatoriy, xo'p bo'ladi. O'zi spesial shunaqa ekskursiya bor ekan. Uni biz raqobatdan qo'rqmaymiz deydi-yu. Mashinasi bo'lsa kerak. Rahmat. To'liq oldik. Endi maxsus kiyimlarni kiyib ichkariga kirib olsak ham bo'lar ekan. Voy. Oh. Yarashdimi? Oldan taqish manimcha shart emas. U bahila menga juda ham yarashadi. Men buni kecha boya bildim. Hamma narsa tayyor, ichkariga kirishga tayyormiz. Ketdik. Mana bu, buni ham ichib pechdi, to'g'rimi? Bu spesial mana 260 gradusda tayyor. Nega qancha dedi? Ha, nariyodan 4.5 da chiqadi. O'sha tayyor bo'lib chiqadi, to'g'rimi yo'qdan? Ha. Zo'r ekan. Ha, u yog'ini tayyori chiqotdi o'sha. Qop ketdi, kuyib ketdi degan narsa bo'lmas ekan. Zo'r narsa ekan. Bu yangi texnologiyami? Hali hech qatim naqasini ko'rmagan edim. Voy, voy. Ancha orqada yurgan ekanmiz-da. Uje tayyor pitsa, u yoqdan xomila tiqib qo'yasiz, bu yoqdan tayyori chiqadi. Mana shunaqa narsani idish yuvadiganini ko'rgan edim. Ok, xolim, assalom. Shunda kelsam sizlarga xalaq qilmaymanmi, assalom. Bitta pitsa har xil go'shtdan tayyorlanadimi? Ha, bizani uje pitsani tayyorlash boshlandi, xudo xolasa. Ho, mana buni undoq qilib aylantiriladi. Unga ham rosa tajriba kerak bo'lsa kerak. Bu ishxona necha ketishdi? 9'dan 9'dan kechasi 11 gacha. Dastlabki xizmati ham bormi? Dastlabki xizmati bor, 5 kvadrat. Tekin, shahar bo'lib tekin. Ha, anaqa u ham 9'dan 11 gacha ishlaydi. Yo, kamroq. Yo, qolganlar 24 soat. Bizlari 24 soat ishlaymiz. Boshqa filial 24 soat. Ha, znach dastlabki 24. Ha, shahardagi filialingiz nechta o'zi? 3ta. 3ta. Narli. Ha, bizga qatdan olib kelish muhim emas. Eng muhim olib kelsa bo'ldi. Tushunarli. 24 soat. Shunaqa soat 9dan 3 gacha emas yoki 11dan 3 gacha emas, 24 soat. Любой payt приглашение ham bo'lsa kerak. Приглашение telefon orqali zakaz qilish. Приглашение Telegram. Telegram bo'l, приглашение hammasi bor ekan. Ha, tushunarli. Sir, mozzarella, piyozi qizil piyoz. Uje tayyor. Ha, biz zakaz qilgan pitsamiz mana shu narsalarda iborat ekan. Mana bu yoqqa qo'yib yuboramiz. Xudo xolos 4.5 minut dedingizmi? 4.5 chiqadi. 4.5 minut uje pitsamiz tayyor bo'lib, nari yoqdan kutib olamiz xudo xolos. 4.5 daqiqa. 260 gradus. Agar videoni ko'rib qoringni ochib ketayotgan bo'lsa, сразу Telegramga kirib botga Dodo Pizza deb yozsangiz chiqib ketadi. Приглашениесі болса, приглашение арқылы ham zakaz qilsa, 24 soat, 5 mi, 3 mi, 4 mi farqi yo'q ekan. Agarchi, ha, ancha anaqa vijdonim nimasi bo'ladi. Yengillashdi. Qoringni ochib, oz uxlamaysizlar, agarchi de. Mana biz gap bilan bo'lib, pitsamizdan tayyor bo'lib qolgan, sezmay qolmiz. Solib pukovka qilib qo'yishotgan ekan. Mana pitsamiz ishlaxasini ochyaptimi? Ketdik endi bo'lmasa, mazasini ko'ramiz buni. Odam sabr etmay ketyapti. Rahmat. Xitobani bo'l. Rahmat. Qo'yib oling.
kim ismini? Ayo. Hazır mən üçün köpçülük mən orada olub qalış qalı vardı. Bismillah. Sağ olun, yine açıq olacağım. Hazır, mən məzəsi görürken uzun için olayım mən. Eğen sadiqim köttü. Hamırı yumuşak, tünaka, belenmez. Sürüyem zor. Benimce min yarıda solunca, kemenmez, kupanmez. Ki nana, nana içten çıkıp. Kaytırdı. Üst kırsıla şarayı. Kaçını kurasın, hamırını kaçını. Katlama yok şimdi. Hamırlı katlama. Hayda kanama, bitti lan. Hop. Ne, kuşlamaz o zaten. Bismillah. Pizza ne yedi? Pizza zor. Bette pizza denem zor nasıl var. Bilesin anlamı? Momla. Kirli, çüntürüyü. Mesela mesela dedi, okey gülü besti, okey telefonu kadar. Video maksimizde mesela pizzayımızı dedi. Kuhunama mı istemedi, hayretlendiler. Hazır şunu sormak zor duru bir meyle ruhsat birazdan sen kuhunama mesela videoyu okşamıyor dediler. Gabi öyle gibi. Birinci böyle kuhunanı bir ligat gıyan okey şu dediler. Ben şunu nasıl yaman koyul kaldım. Başka cahilden gördüşken yok, gap yok. Benim olarak kırıp onların işte. Lekin başta çıkan kadar hani uylanış yok ki ne madar böyle yok ki. Böyle, lekin kırgız işte. Kırgız yani, Rahman. Bu kırgız yani özlüğüyen plus açığı netkende. Çünkü halk burada kanaka şarotu terleşme. Böyle özlüğü bir ligat kılış yani ben yoktu belki. Yani ki doğru ki madada mahşumundu. Çünkü türü ben nakam nakak mahşumuzu demesliğe doğru kirli. Gap yok öyle ya, respekt edişi. Pizzamızın narkı 65 mislim agan, 2 tane razı izin kola, 12 mislim, 77 mislim pul böyle. 77 bin son. Zor agan leken. Sadda lehko yanıma karayın. Bette Dodo Pizza dürçünüm ben, bette Dodo Pizza agan. 16'sı devlette 828 filialları var agan. Bana keçirse de digan ümit demem. Ya, Flamingo'nu boş işletilmesi gereğin de Flamingo kımet bozu gereği. Bana pizzanı yiyip çıktı. Pizza menge cüdem yoktu. Ben bu pizzaya 8 yarım bari 5 şey karar kılım. Bıptı kettik bizi keyin mazın tamamen yol olamız. Olgu. Ha böyle kıcan. Bana bize S5'deki çapar pizzaya bir yetip gelik azizler. Kettik. Kırık oramız. Nakna bak anakayı pulak anakı. Olgu. Kettin mi? Bana bize keyin mazın S5'deki çapar pizzaya yetip gelik. Kettik. Kırık oramız. Nakna bak anakayı pulak anakı. Alga. Mana chopar pitsani kelib oldik. Chopar pitsani biz ko'pchilik maqtaydi. Instagramdan reklamasi orasida ko'p chiqib qoladi. Ko'ramiz, shunga arzimikan. Mazasi qanaqa, puli qanaqa. Assalomu alaykum, hormanglar. Spets anaqalar bormi? Nima maxsus? Mana chopar special. Chopar special. Voy, 2 qavatmi? 2 qavat, hamro ustida hamr bo'ladimi? Voy, do. Sir sos pomidor. Mazdami. Mashina bitta yasa bering, 7 kishiga bo'lsa, necha minutlar bo'ladi? 8 vaqt 15:20. 15:20 minut. Dastavga tekan u gap yo'llagan. Rahmat. Ko'pdan kelyapti. Qorasidan kelyapti. Tezetirib ketyapti. Qorasida yo'q qorasi. Yo'q, almashma. Pasta to'yimli bo'lsa kerak, 2 qavat, ha? Orasiga orasiga sir tamatli solinadi dedilar. Bu ishda ham yomon chiqdi, lekin bor. Yani bir mahorat de, anaka hamırı adam his kılış gereği de, benimce. Bu birinci kavat ha? Birinci kavat hem tayarı oldu. Taz üstüge bunu hani priprava yani kireli nasıdan solup, tamat, sır, pır kılıp ikinci kavatını yok bırak yerle. Bunun tamat ha? Ok, oddi tamat mı yok? Nedir nasıldan tayarlayın mı? Tamat ne? Pasta, oddi. Goş kısmı. Evet. Bunun üstünden yine sırt düşüyor değil mi? Bugün geçti ayarlatken pizzalarımızdan küçükken razı verdiğini oturduk. Bu spet iki kağıt bulgen için küçükken razı bulmasak. En kâmi de ortaçı buluş gereken. Ortaçasını tayyletir olmamızı. Okey, ben bakımda akılıp ot dizi. Ünge, ben şimdi kança maharat, kança vakit getirken şu dakika derece geçişiz ki. Ben şimdi... 2 ay getirken. 2 ay, 2 ayda şu dakika organizm gelsiniz. 2 ay uzun mu diyeyim? Kanaka hamra kıskalı şey ki o vakit.
Hoz bitta anchidan. Odam o'ziga ham bor. Ha, kimdirlar kechroq, kimdirlar tezroq o'rganib ketaverim. Ikkinchi qavat ham solindi. Endi buning ustiga o'sha bezatishlari, go'sht, mayda juda yana mandurlar solinsa kerak. Maskora. Ha, yana tamat. O'z tayinlanishini o'zida ishtaha ochilib ketyapti. Hamani yana sir solinar ekan, ko'pgina sirli bo'lar ekan-da. Double. Ha, double. Oh, pomidorlari. Necha minutda tayyor bo'ladi? Shunda 15 minutda deysiz-a? 7 minutda. Ha, 7 minut tushib chiqadi. Voy, voy, zo'r-ku. Mana tayyor bo'ldi-ku. Go'sht qo'yamiz. Voy, dod. Voy, voy. Hozir ustiga go'sht qo'yilar ekan buni. Mana bilmayman. Voy, dod dedi, jodudi ko'rganmisiz? Ha, yana tixorlar-da. Necha minutda turadi endi bu? 1 minut. Ha, 1 minut. Uzoqi 1 minut. Mana pizzani ham duxovkaga tiqib yubordik. Okalarga xalaqit qilmasdan joyimizga borib kutib o'tirib turamiz. 1 minut ekanim, ketdik. Qizil jarli ishmat qo'yganmizlar. Hozir terib olaman, terib olaman dedi. Ikkita qo'lda shovroq qoling. Nima deyapti? 1mi? Hozir buni mazasini ko'ramiz. Bu ikkita xamirli bo'lgan. Xo'p, bizaga Adnan aziz istakan, salfetka. Xo'p, mana bunaqa pichoqcha, olib yedi ham bo'lsa kerak. Ey, mana bunaqa ketchup ham berishdi. Xo'p, talinkalarni olamiz. Bizda har doim 2 kishimiz operatorga mana talinka bor. Xo'p. Endi pizzani birinchi bo'lib men yeyman. Boshqa payt operator yeb olgan bo'lardi. Xo'p, voy dod. Bunaqa kesilar mana kinoda ko'rgan edim. Voy, voy dod. Hop, talan. Tamam, nima deyapti? Boya eksperiment esingizdami? Eksperiment. Bu menimcha uzun ham og'irligi uchun shunaqa bo'yapti, ko'tara olmayapti. Bu ikki qavatli anaqa special zakazi. Xo'p, nima bo'lsa endi mazasini ko'ramiz. Qani, bismillah. Ketchupni ham sovuramiz. Voy, bu kesmayapti-ku. Ha, mana qilish kerak ekan. Mana sinadi deb o'ylayman. Oo. Qani, bo'lmasin mazasini ko'ramiz. Ha, bismillah. Oo. Voy, voy, burası to'yimga o'xshatdi. Oo, juda qahmiy. Mazasi yaxshi ekan. Tamati ko'proq bo'lgan, shu qanaqadir sushiga o'xshab tuyulyapti. Menga yoqdi. Xamiri chitir-chitir qot. Zo'r. Bularni aniq adresini aytish shart emas. Instagramga ham, Telegramga ham chopar deb yozsanglar, bo'lib chiqib yuboradi. Bularni har xil aniq bo'tlargacha bor. Agar bu pizzani boshqa pizzadan farqi nima dedi Murod deb so'raydigan bo'lsanglar, bu pizzaga sirri shunaqangi ko'p solishni ayamasdan solishar ekan, bermo. Ko'rinishi qarang, italyanskiy pizzaga o'xshab yildirab turishini. Ha, anaqasi ham bor keyin buni. Agar sizlar ko'pchilik zakaz qiladigan bo'lsanglar, bu pizza aynan mana shu narsaga mo'ljallangan bo'lsa kerak, chunki bitta kusugini ham o'ziga ham odam to'yishi mumkin ekan. Gap bo'lishi mumkin ekan, zo'r ekan. Qaysini ko'ringmi qana bo'lar ekan. Voy, mana. Nima deyapti bu? Oxirgacha mana shunaqa. Gap yo'q ular, zo'r ekan. Mana chapar pizzani pizzasini yeb ko'rdik. Pizzamiz narxi 99 ming so'm, kolasi 11 ming so'm, 110 ming so'm pul bo'ldi. Men bu pizzaga 9.5 ball berishga qaror qildim. Albatta, bu mening shaxsiy fikrim. Bizni bo'lmasa keyingi masal tomon yo'l olamiz, qanolg'a. Pizza, pizza. YouTuberlar topinglarchi, men hozir qayerga keldim. O'sha mashhur hamma tanigan, bilgan sariq bola pizzaga yetib keldik. Ketdik, kirib ko'ramiz. Mazasi qanaqa, puli qanaqa? Olg'a. Mana kelib oldik, o'chirt ko'p ekan. Yaxshi narsada har doim o'chirt ko'p bo'lgan. Bitta kirmini pizzasi 2 ta ekan, aristokratlar bilan sariq bo'l ekan. Qaysi birini olishga odam bosh qotadi. Mayli, bir narsa qilamiz. Salom. Okay, xo'p, assalomu alaykum. Salomat. Okay, firminni qaysi biri dedingiz? Firminni qarang,
sarı bala, aristokrat kolası danar da var. Yok yok yok, aristokrat yok, ben sarı bala. Kaysarın maslahat verirsiniz? Aristokrat yapayım bitti. Ben gelmiş, yok durdu. Bu mesajı, bunu küçük inansı benim cüçülerimiz kim yoksa gerek? Sredin olayım. Yok kolası kottu. Kottasından beri olayım, bir yarım litre. Şut dişke mi? Pepsi var mı? Kola var. Pepsi yok aga. Bu da kola verirsiniz, bir yarım litre. Ne kola, fakat kola içersiniz de yapışladı. Okey, kola bir yarım orada güçtür, azı ne okuyup beri Kege ne dediniz kamerada? Kamerada, kalın olsun bir yayın içeri olsun. Kaç bir yakışı? Vazduşu mu geliyor? Bu arada, vazduşu ne kadar lazım olmasa? 9'dan, geç 3 geçe. Dastaf geçe? Dastaf geçe. Ünlem şu vakti. Bu, şu ne kadar vakti. Yakışı, adamla bilgen yakışı de. Okey, nozlar bir şey de geldi. 4'te yetti mi? Yetti. Harun Bey'le selam aleyh. Çarşı İslam. Hoppanam. Bu iş vaxtdan faydalanıb kəmin tərəfə gətirib yazdıramız. Xoş. Nəmon Xoca Vahabov, Dilmurad aka, şiriklərisiz ham mazasını görsün. Xoş, faqat siz onu görməyisiz. Videonu gördük, yaxşı çıxdı. İşinizə olmadı. Yeni videolar kutub qalamız. Rahmat. Xoş. Məşrab Məmməd Qadirov. İminə Cəmal akiga uçradım bu gün. Mən etdiyinizə skitki qıvərardılar. Zor mənə yoxdu. Rahmat. Mədinə Xaliqova. Azamat Tangatorov. Nə? Tanga Tarov. Xo'p, qoyil men ham osh pishirishni bilmayman. Endi nazariy bilimlarni shunday qilib sinab ko'raman. Xo'p, rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. Gap yo'q. Lobarxon Nig'matullayev, familiyadosh ekamiz. Rahmat sizga ham. 2000 so'mlik oshga gap yo'q, lekin rahmat Nodirbek. Men bizani ham zakazni sayib bo'l chaqirishdi. Okay, mana 51. Mana sizdan zakazmi? Bo'l. Anaqa Pizza boshqacha mi? Olmani topdim, bodringlari bor ekan. Sho'r bodring har doim maza bergan. Xo'p. Mana operatorlarga men xizmat qilaman. Sizlar esa operator haqida qayg'urasiz. O'tirishadi bular. O'zi bugun faqat qo'yishadigan kun bo'ldi. Pepsi so'radik, ko'rdingiz, hech qanday Pepsi yo'q, mana aybimasin. Yana mana aybisizlar. Rahmat. Ma. Hammasini yoningga oladi. Operatorga ham bering. Operatorga ham bering. Ha, bitta na qara. Ko'rding, o'rgangin. Bismillah. Oxir bismillah. Bu aylanib ketadigan. Pizzaning ko'rinishi juda ham ajoyib. İşte ham qutilar, bismillah. Ustun bo'lgan. Hozir bizga ko'rinayotgan narsa sho'rva bodring, bolgarskiy pomidor, go'sht yiri ekan. Sir, конечно. Hozir ichini ko'ramiz endi. Bu xamir qani? Xamir ko'rsang boyagini. Ha, yaxshi. O'zima har doim shu deymanda. Menga sal tushmas yo'qsa faqat shu. Lekin asosiy zo'r ekan. To'g'ri ham bor ekan. To'g'ri go'sht. Xamir ikki xil bor ekan. Uyi qalini bor ekan, yupqasi bor ekan. Biz har doimda qalinini tanladik. Qanti sousi ham bor desan chiqib. Boshqa pitsalarda bunaqasi bormi yo'qmi ochig'ini aytganini men bilmasdim. Ular preglayat qilishmadi. Men bu haqda bexabar qolib ketdim. Bitta zakaz qilishimdan sirasi qalinmi yoki o'sha yupqasmi deb so'rashgan uchun bildim. Bitta ham boyagi narsalar. Zeleni bor, chisnogi bor, mayonezozi, yana nimadir narsalar bor. Boyagi ham pasti bir xil sousi. Amrini rangiga ham angrash yo'q. Qizarib pishgan qaranglar. Zo'r. Agar Sergeliga kelib qolsanglar, mana shu tariq bola pitsaga kirib ko'rishni maslahat beraman. Boshqa pitsalar shahar bo'lib topsa bo'ladi. Filiallari bor. Buniki menimcha yangi ochilgan joy yo'q bo'lsa kerak, yana bilmadim. Lekin shunga qarab Sergelida bo'lishiga qaramasdan 100 soatgacha tekin ekan dastavkasi. Bemalol dastavka qilib olsanglar bo'ladi. Kelish uzoqlik qiladigan bo'lsa. Endi
Shashini qorin tepasi degan boshqacha, mana bunaqa shishini degan ham boshqacha. Stenasi bugun qatga borsa pitsasi zo'r bo'ldi. I ishxonadagilar ham chiroyli kutib olishdi, tushuntirsa gap yo'q deshtir. Olatsam sizga salom. Bugun yerdilar ko'zimni ochib bilan syomkaga borganda faqat Pepsi ichaman, odamlarga ko'rsaman Pepsi ham ichishimni. Hozir yozishyapti-ku, Coladan reklama olganmisizlar, nega Pepsi Cola ichasiz, Pepsi ichmisiz deyishadi kommentariyalarga. O'shanga ответ bo'lsin deb Pepsi ichaman, hammadan so'rasam taqdir taqozosi bilan Epico Pepsi sotilmasiga faqat Cola sotiladi. Keyingi safar obязательно Pepsi ichamiz. 1.5 litr kofta, moz degan. Pitsa zo'r chiqdi, lekin buni uyga olib keta olmayman. Chunki qomani operator deb qo'ydi. Hayır, operatorlar, aferin, bak kaldırışken tıkkıtla şaştı. Doğru geldim sana ben. Bismillah. Okeyler, rahmet, yaksın seni. Bana pizzanı yiyip çıktık, pizza zor, mazası bana yoktu. Ben bu pizzaya 9 bal verişe karar kıldım. Lekin operatörümüz 11 bal işte. Ben belki keç keçi pizza yiyken, şu dakika fikir yiyken ben bilmiyim ben. Youtuberlar, şu bilen bugünkü kursatörümüz hem uzun hafızı gitti. Keyinge mavzu nümay hakkıda buluşunu kommentarı yazıp kaldırıyla. Kuruş günce hayır, salamat böyle.